Анаграмма рулит. Узлайф ТВ. Біз білян бірге болінь. Videorolikni boshlashdan oldin barchalarga omad tilab, omad stilkasi kommentariyada. Kiring, omadingizni sinab ko'ring. Registratsiya qilish vaqtida promokod Uzlife TV ni kirdiring va tekinga 100 dollargacha pul oling. UFC chempioni Habib Nurmagomedovning yurtimizga kelgani esa xalqaro sport ham Yana bir barchangizni Hukumat nomidan qolaversa, shaxsan o'z nomidan muroqobat etib. Duramandan da açaman 1 2 3 4 5 5000 tane. Ha. Qarab turing. 5000 tane, to'g'rimi? Duraman açaman 1 2 3 4. Oki 10 dollarlikda var, shuni 100 qilib bering. Bo'ldi, zo'rma ketmi? Ayting ne bo'ldi? Oylar o'tib sevgi so'nmadimi? Qalbingiz tirnab hijron, yolg'onchi dunyolar aldadimi? Haq bo'ldi endi arvon. Men Alviya qilaman deb olib kelib qo'ygan varyonni kalbashami qaysi biring g'achib qo'ydilaring? Ha? Gapirsan kattasan. Men qazi o'lmasman, lekin men qilgan nam yo'q o'z uchun vali. Voy tiranchi, voy laycha iti. Sen yeganmiding? Dochina shu. Yo'q. Kim bunda? Bularis uyi kichigi, uyi kichigi deb xillatmadiyam-ku. Ha, demak sen qachigansan pismig'oy. Voy, o'lsin, sen yeding-ku. Erkemasan, gapir. Assalomu alaykum, yosh qari kattaga. Mana bugungi kiyonakalik deb bilgan insonlarni bariga. Mana bugungi kunda akam uylanyapti. Robiyaxon bugundan bizga kelin bo'lyapti. Bu kunda hammadan ham meni ko'nglim to'lyapti. Kaminani ertadan yo'llar ochilyapti. Bu kunda men ancha kutdim, vaqt yuragim tilib ketdi. Meni yo'lim ochilguncha ancha qistayib ketdi. Endi esa yo'l ochib aka. Yo'limda yo'qsiz endi. Sizdan so'ng uylanishga planda qiz yo'q endi. Nasi chiroyli ekan tushlar haqiqatan ham. Rahmat. Bizda meros bu, hammada shunaqa. Buvimdan qolgan. Buvingizdan merosmi tushlaringiz? Loyo kelganini qarang uni. В общем, решил я купить себе зубы, знаете, вот вставные вот эти зубы. Сейчас, секундочку. Bir keksa onaxonga savol berdilar. Siz qaysi farzandingizni ko'proq yaxshi ko'rasiz?
Onaxon esa jilmayib, tuzalguncha bemorini, qaytib kelguncha safardagisini, katta bo'lguncha esa kichigini va o'lganimcha barchasini yaxshi ko'raman. Sizning ham qayerda bo'lmangiz, onangiz boshingizga sog' salomat yursinlar. O'zingizlarni asranglar. Ayting na bo'ldi, ko'nglingizda yorim orom xani, mag'rur bo'lgan yor xani, armonlar tinchgina qo'ymadimi? Yolg'on orzular xani, sochimga qo'ndi mungli qirovlar, qayg'ular mudom. Uz life TV, biz bilan birga bo'ling. Ayting na bo'ldi, dilorom.